Xyuston, biz Oyga yetib keldik. Sizlarni birinchilardan bo'lib Oyga qadam qo'yganingiz bilan tabriklayman. Biz buni uddaladik. Ha. Amerikaliklar doim birinchi. Menimcha, biz birinchi emasmiz u. Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sovus qilaman oma. Chapillamay, mol osh ko'rmaganmisan? Men sizga necha marta aytganman, Shakar opam qiling osh qilsangiz deganman. Ye, ana yerdan mehmonlar kelishdi. Oyda biza birinchimizmi desam, o'zbeklar osh yeb o'tiribdi. Ye, indirjit, indirjit. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Saturun, akangni qo'liga suv quy. Qani, o'taveramiz a. Assalomu alaykum. Aka, momodan nafis yo'qmi? Sigaret bor. Ya, rais haqida bilib qoladi. Yana nos so'rayapsanmi, qo'yag'i? Bor mollar tayin tozala. Yuring aka, keling. Voy, akalaring shkafandrini teshib qo'yishmagin, o'lib qolmasin. Qoyil, lekin biz yillar davomida bu yoqqacha tayinlanib keldik. Siz qanaqa kelib qoldingiz? Bir kun qo'm paykalda yotuvdim. Uchallik kopcha shunday uchib keldi-da, ichidan yangam tushib kelyapti-yu. Yurak bitada urdi-da, shundan beri oydaman. Erkaklarni oldida jittillama, rashqim yomon. Bor ichkariga kirib o'tir. Давай. Chanqagandir sizga, yuring suv beri. Mana, Plavisti yangi chiqqani. Moviy malinali ta'mi. Ha, endi oshirib yubordingiz. Oyda tok nima qilsin? Холодильник qanaqa qilib ishlayapti? Bechorani bir marta chaqmoq urdi, shundan keyin o'zidan to'k chiqaradigan bo'lib qolgan. Mehmon, qani suvlardan olingchi. Bu moviy malina Amerikada yetishtirib chiqariladi. Ha, iye, Amerikacha ta'm. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Ana. Oyda ham trendda u. Ye mehmon, ha siz icholmaysiz, skafandringiz bor. Keling, yechib qo'yaman. Qima immunitet past bolalarga o'xshab, nafas olaver, bet havosi tashkandiki bilan bir xil. Do'stlar, syomkani bombasi bo'lyapti. Atmosferani ko'ryapsizlar mana hozir. Anjanlik bola Rais buva bilan kosmonavtlar. Yengisi to'g'ri oldin haftada ikkita video qo'yardik, hozir kamaygan, lekin sifatli qilib, zo'r qilib qo'yaylik. Mana Ixtiyor To'laganov mana hozir maskaladamiz. Nimaga do'stlar, shunaqa chang bu yoq hozir tasavvur qilolmaysizlar. Boshi ham og'rib ketyapti. Endi backstage yog'ini ko'ringlar. И снится нам.